Salam alaykum, hurmatli qadr baland qadrdonlarim. Xayrli tong hammaga. Yaxshimisizlar? Yaxshi tamom turdilaringizmi? Mana hozir kaptarlar haydab kelyapman. Ertalabdan ustakalarimiz ham ishlab boshlayorgan. Alloh razı bo'lsin. Maldafam. Hamma joy shipirib, tozalyapti. Borib gaplashamiz. Mana hozir ustakalarimiz qizg'in ish bilan ishlayotibdimas. Bu nimaga ishlatdilar aka hozir uyda olgan o'g'ami? Steshkaga. Sagatovka steshkaga ekan. Assalomu alaykum. Xormon aka, yaxshimisiz? Qarang, bu nima edi? Hozir sokin, nima deyinglar? Sokildingizmi? Sokin munosabat. Sokin? Chizamiz, ha. Ha, chizilgan ekanda bu. Nech santimetr chiqarilgan? Bu qarika bilan chiqarilganda mana. 3 santimetr chiqarilgan. 3 santimetr. Ha, uyga chiroy beray ekanda. Bu hamma atrofi shunaqa bo'lib chiqqanda? Ha, hammasi atrofi shunday chiqdi. Boshdan qo'yib qo'yib, uyga qurqam beradi. Hal bu qurgandan keyin tekislab ustidan chizilar ekan, ama? Ustachkan tagiga avval mana shunaqa katta-katta toshlar to'shab chiqyapti. Mana zinalar bo'ldi obunachilar. Zina bo'ldi ki uy yarmisigacha mana bunaqa 3 metr oldinga chiqqan ustachkan ham yarim bo'ldi. Xudo xolasi 1-2 soatga bitadi steshka ham oxirigacha. Qayerga? Ha, bo'ldi. Arqani ko'rsatamiz-a? Ha. Hali ham berilaman, montaj qilib qotirish kerak. Mana arqalar bilan hamma joy ana shunaqa sokil degan narsa bo'libdi. Stashka kommentariyaga yozgan edi. Stashka ustini salofan bilan yopib qo'ysin deb ustakalarimiz o'zi mana yopib chiqibdi. Sokilar mana shu hamma joyga uyda atrofi bilan sokil bo'lib chiqqan. Mana yaqinroqdan ko'rsatgan hali buni tekislab chiqaylar ekanda ustidan chizilar ekan. Mana bu xona yarimsigacha stashka bu bo'ldi-da, bunachimi? Mana. Zina. 2 soatga qolgan yarimsi ham bo'lib qoldi ekan. Kuzatib boringlar, hammasini ko'rsatib boramiz. Obuna bo'lmagan bo'lsalar, obuna bo'lib qo'yinglar. Bu hal tip tik suv chiqa ekanda, tikislar.
Şunlarda tiksen çıkıyor. Un poco. Kuzatıp orasılar. Kuzatıp oranı.